Maşfaranı korsam oxirgi paytda ko'nglim hayligan bo'lib qoldi. Tak bola Mars fari 222 brigad lüks kopya. Tak fari alishyapti, ya'ni optikasi. Mana ikkinchisi. Tak bu azgincha baxtsiz hodisa bo'lgan. Shuning o'zi polirovka qildi, mantlar qilib ketgan edi. Upalar qilgan edi. Tak, xudo xolisi bu tayyor bo'lyapti, lekin bol bu farani parlanishiga bizga garantiya bera olmaymiz. Uje to'g'risi nechta qilgan bo'lsa, o'shandan bir 3tasi yo 4tasi parlanib odam qonini ichyapti. Nimalar qilib ko'rmadi bu narsaga. Agar kim aybini bilsa, aytib o'tsanglar xursand bo'lardi. Chunki men aybini topa olmayman bu narsani. Germetika eng qimmatlari ishlatiladi. Pol ustidan laqatdan jizkista pokrovach qilinmoqchi yopilyapti. Orqasida teshuvlarni ham ochib ham ko'rdi, yopib ham ko'rdi. Bu joylarni ham pol germetika qildi, bloklarni ham germetika qildi, qisqasi polibom. Balki qattadir nimadir qolgandir, liba shishani o'zini to. Qisqasi bilmadim, lekin bu fari sal bosh og'riq ekan. Men ko'rinishi video xasi zo'rku, bitta amerikan fari va mana shu fari yomon qonni ichadi. Qiyin, lekin mana shu narsada bitishi. Qisqasi bu yana tayyor bo'lgandan keyin bitta qonni abzor qilib olamiz. Inshaalloh bitgandan keyin.